İqtisodiy taraqqiyot va kambag'allikni qisqartirish vazirligi huzuridagi biznes va tadbirkorlik oliy maktabi hamda mahallabay ishlash va tadbirkorlikni rivojlantirish agentligi hamkorligida hokim yordamchilari uchun malaka oshirish seminari o'tkazildi. Hozir shu haqda. Seminar mahallalarda tadbirkorlikni rivojlantirish, aholi bandligini ta'minlash va kambag'allikni qisqartirish yo'nalishida hokim yordamchilari faoliyati samaradorligini oshirish mavzusiga bag'ishlangan. Unda poytaxtimizning Sergeli, Shayxontohur, Yashnobod, Bektemir, Mirzo Ulug'bek va Murobod tumanlarida faoliyat olib borayotgan hokim yordamchilari ijtimoiy-iqtisodiy sohalar bo'yicha o'z bilim va malakalarini oshirmoqdalar. O'quv dasturining birinchi kunida tinglovchilarga qisqa muddatli o'quv mashg'ulotlarining mazmun mohiyati, undan o'rin olgan dolzarb mavzular va dasturning ish rejasi tanishtirib Hokim yordamchilarga qo'yilgan asosiy vazifalardan birinchisi bu davlatimiz tomonidan, prezidentimiz tomonidan olib borilayotgan islohotni, siyosatni quyi mahallalargacha, xonadonlargacha olib tushish eng muhim vazifalardan biri hisoblanadi. Agar biz haqiqatda ham mana shu mamlakatimizda yaratilayotgan imkoniyatlarni biz o'sha quyiga, mahallaga olib tushib, xonadonlarga tushuntiradigan bo'lsak, juda ko'p imkoniyat yaratib berilgan. U uy-joy masalasi bo'ladimi yoki ijtimoiy nafaqa masalasi bo'ladimi? 3tadan daftarlarga jamg'arma tashkil qilib qo'yilgan. Misol uchun yoshlar jamg'armasi, ayollar jamg'armasi, saxovat va ko'mak jamg'armasi. Shu narsalarni bu hokim yordamchilarimiz malakali yetkazib berishi uchun xonadonlarga, fuqarolarga o'zlarida bilim yetarli bo'lishi kerak. Birinchi boshlanish bu Toshkent viloyatida boshlangan bo'lsa, mana bugun Toshkent shahrini 579 ta mahallalardagi hokim yordamchilari uchun o'qishlar tashkil etildi. Kelgusida mana shu 6 oylik yakuni bo'yicha, yil yakuni bo'yicha ularda ham yuqori baho olishiga, ham mahallani iqtisodiy ko'rsatkichlari o'sib, odamlarimiz o'sha kambag'allik qisqarib, daromadlari ko'payishiga juda katta turtki bo'ladi deb o'ylayman. Mamlakatimizda 2000 dan ziyod mahallalar xizmatlar sohasiga ixtisoslashgan. Bunday hududlarda tadbirkorlikni rivojlantirish, aholi bandligini ta'minlash va kambag'allikni qisqartirish yo'nalishida o'ziga xos yondashuvlar zarur. Seminar davomida hokim yordamchilarining ayni yo'nalishdagi bilim va ko'nikmalarini oshirishga ham alohida e'tibor qaratilgan. Tadbirkorlik rivojlangan joyda aholi bandligi ta'minlanadi. Bevosita aholi bandligi ta'minlangan joyda kambag'allik qisqaradi. Bu bir-biriga bog'liq narsalar. Buni hokim yordamchisi parallel ravishda buni olib borish kerak. Biznes oliy maktabida bizga shu narsalar o'rgatilyaptiki, birinchi navbatda tadbirkorning rivojlantirish uchun biznes planlarini qanday tuzilish, hududlarni ham imkoniyatini kiritib, undan drayverini aniqlab olish va undan tashqari hokim yordamchisi bevosita subsidiyalarni qanday tartibda berilishi kerak, pensiya ijtimoiy nafaqalar qanday tayinlanishi kerak, barcha iqtisodiy ijtimoiy masalalarga mutaxassis sifatida shakllanishi kerak deb o'ylayman. Kelgusi faoliyatimiz davomida bu bizga olgan ta'limlarimiz juda ham foydali bo'ladi. Seminar mashg'ulotlariga biznes va tadbirkorlik oliy maktabining tajribali professor o'qituvchilari jalb etilgan bo'lib, 3 kunlik o'quv mashg'ulotlari yakunida tinglovchilar test sinovlari natijalariga ko'ra maxsus sertifikatga ega bo'lishadi.